Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Anliq hayot kanalimizga hoş geldinglar. Bugun ikkinchi kitobimiz bo'lgan Counseling for Thoughts. Ya'ni Robert de Board'ninki Paqaning psixikalik masala so'rashi degan kitobini boshlaymiz. Bu kitob biz oldingi soatda oldingi qitimliq darslarimizni tunishtirgan I am okay, you're okay degan kitobninki hikoyalik tunishtirilishi desekmi bo'ladi. Undaqda biz darsimizni, ya'ni bu kitobni tunishtirishga boshlaylik. Buni yana burungi o'xshashdan dars shaklida tunishtirishni boshlayman. Bugun birinchi dars kuchli ko'ringan odamlarmi nimishqa ichidan yiqiladi degan dars. Hamda sizmi hayotingizda bundaq odamlarni ko'rib o'tgan bo'lishingiz mumkin. Ya'ni sirtidan qaraganda kulib yuriydi, xizmati bor, oilasimi bor, dostlarımı var. Ama bir günü tuyuqsiz hamma ishdan qo'l uzib, hech kim bilan ko'rishgisi kelmaydigan bo'lib qoldi. Telefonga mo javob qaytarmaydi. Hatto karvatidan qo'pashqimi maqdir yo'q. Siz balki turmushingizda bunday odamlarni uchratgan bo'lishingiz mumkin. Hamda odamlar bu xil odamlarni uchratganda darhallam u ojiz ekan, iymoni ojizlab ketibdi, ozroq kuchli bo'lmamdi degandek so'zlarni qilish mumkin. Ammo Rasululloh shunday qo'lamdi. Rasululloh bizmi shunday degandek u ojizmi, iymoni ojizlab ketdimi yoki u ozroqli bir kuchli bo'lgan bo'lsa bo'lamdi deganda biz bularni bilish uchun biz bugundan boshlab so'zlanmoqchi bo'lgan Counseling for Thoughts degan kitob orqali biz bu savollarning javobini bilamiz. Ya'ni Paqaning psixikalik masala so'rashi. Kitobda hikoya orqali bayon qilingan bo'lib, bu kitobningki baş qahramanı Todd. Todd yani Paqa. Eğer siz balalar çöçeklerini okugan bolsanız, Paqa daim şox, xushal, külki çaqçaq bilan o'tadigan bir personaj qilib tasvirlangan. Ammo bu kitobda biz boshqacha bir Paqani ko'ramiz. Uning ko'ngli tushkun, o'zini hech nimaga yaramaydigandek his qiladigan, burun yaxshi ko'rgan ishlarga qiziqmaydigan, o'zini yolg'iz qoldirishni xohlaydigan mushunday holatda tasvirlagan. U hatto hayotning nima ma'nosi bor deb o'ylashga ulgurgan. Bu faqat Paqaning hikoyasimi yoki emas. Belki sizning bir do'stingiz bor. U ilgari nihoyat sho'x edi. Asta jim bo'lib qoldi. Yoki xizmatdoshlaringizning ichida birasi ilgari kulib turadi. Hozir hech kim bilan gap qilmaydi. Ya balki bu odam sizning o'zingiz bo'lishingiz mumkin. Biz nimishqa mushunda qalg'i tushib qolamiz? Kitobning avtori nihoyat muhim bir nuqtani aytdi. Ya'ni inson bir kunda tushkunlikka ketib qolmaydi. U xuddi bir stakanga suv tomchilagandek bir kun, 2 kun, bir oy, bir yil
her kuni azroq besim, azroqdan ümidsizlik, azroqdan o'zini ayıplash, shuning bilan oxirida istakan liqqida to'lib ketadi. Ondan kichikli bir voqeami odamni yiqitadi. Ondaqda biz hayotimizda bir misol ko'rib boqaylik. Ya'ni tasavvur qilib beqing. Bir avtobus shoferi har kuni 10 soatdan ortiq ishlaydi. U har kuni qatnash qistonchiligi, yo'lovchilarning noroziligi, vaqt besimi va mas'uliyat qatorliqlar ichida "Men yaxshi" deb kulib yuridi. Ammo ichida hech kim bilmaydigan charchash, yig'ilishga boshlaydi. Bir kuni tuyuqsiz uning ayoli biz oldin qayta misol keltirgandek, "Voy, bugun kech qapsizg'o" deb bir og'iz savolni so'raydi-da, u tuyuqsiz qattiq achchig'lanib ketadi. Ya'ni biz uni tushunmay, ya'ni ayoli uni tushunmasdan, "Mushunchalik ishqim achchig'lanib ketamdi" deb o'ylaymiz. Ammo masala mushu bir og'iz gap emas. Masala uning ichida yig'ilib kelgan yukning og'irligida. Hayotimizdami, har birimizning hayotida mana shundoq ahvollar bo'lgan bo'lishi mumkin. Undaqda bu kitobdagi paqa nima qildi? Qanday qildi? Kitobda paqa o'zi yolg'iz hal qilolmaydiganligini his qilib, o'zi yuz bergan mushu masalalarni o'zi yolg'iz hal qilolmaydiganligini his qilib, psixikalik maslahatchining oldiga maslahat so'rab bordi. Bu kitobning eng cho'ng darsi mushu yerdan boshlanadi. Ya'ni uning hayotini o'zgartgan ish javob tepish emas. Uning hayotini o'zgartgan ish savol so'rashga jur'at qilishi edi. Ba'zida biz "Men uzamal qilib ketaman" deb o'ylaymiz. Ammo har bir masalani yolg'iz ko'tarish majburiyatimiz yo'q. Undaqda tövendikidek bir 3 xil savolni sizlarning o'ylanib beqishinglarga sunaman. Birinchi savol: "Men rastilla charchadimmi? Yoki ruhiy jihatdan holsizlanib qoldimmi?" Ikkinchi savol: "Men oxirgi qatim qalbimdagi gapni birarsiga qachon aytdim?" Üçüncü savol: "Men boshqalarga yaxshiman deyman-ku, lekin ammo rostilla men yaxshimi?" Bu savollarga javob berish o'zgarishning birinchi qadami. Undaqda bugungi darsda men sizlarga tövendekidek 10 minutlik mashg'ulashtirmoqchi. Ya'ni bugun 10 minut vaqtingizni chiqarib, bir varaq qog'ozga faqat mushu jumlani yozing. Ya'ni hozir mening ko'nglimda nima bor deb yozing. Ondan to'xtamasdan 10 minut bu savolga javobni yozib chiqing. Grammatikangizga diqqat qilmang, xitingizning chiroyli satulab kelishiga qaramang. Faqat ko'nglingizdagilәрni qog'ozga to'ldirib yiting, to'kib yiting. 10 minut davomlashtiring. Ba'zida qalbimizning ovozini anglash davolashning birinchi bosqichi bo'ladi. Xo'sh do'stim, shuning bilan bugungi bu kitobdagi birinchi qatimliq darsimiz shuning bilan yaqinlashdi. Shuning bilan biz bu darsni xulosab o'taylik. Bugungi darsning eng muhim jumlasi shuki, insonning sirtidan kuchli ko'rinishi uning ichining kuchli ekanligidan darak bermaydi.
ba'zida eng kulib yurgan odam eng ko'p og'riqni yushirayotgan odam bo'lishi mumkin. Shunga o'zingizga va atrofingizdagi kishilarga sal ko'proq mehribon bo'ling. Shuni bilan bugungi darsimiz oxirlashdi. Endi biz kelar qatimliq, ya'ni 2-chi darsimizda psixika doktorining paqiga bergan tunji savolini o'rganamiz. Ya'ni sening his qilayotganing rostilla bugungi hissiyotmi yoki bolaligingdan kelayotgan kona ovozmi degan savolni. Bu savol bizni ichimizdagi biz oldingi kitobning mazmunida o'rgangan ota-ona holat, bola holat va yetilgan holat dunyosiga boshlaydi. Hamda kitobning haqiqiy safari shu yerdan boshlanadi. Xo'sh, hamsa do'stim, bugungi darsimiz mushagicha bo'lsin. 2-chi qatimliq darsimizgacha sizlarni Allohga topshirdim. Xo'sh, Allohga emanet.